Savollar da ham ajoyib ketdi. Ayolimni erkalab netsam, uydagilar g'alati qarashyapti shuncha. Ayolingizni hech kim yo'q joyda erkalating shuncha. Yo'q, kulyapsizlar, to'g'rimi gapni? Hech kim yo'q joyda erkalatish kerak-da. Bitta yigit oilaviy o'tirishgan ekanda, sandalda o'tirishgan ekan. Sandalda o'tirishgan ekan, oyog'ida endi bilasizlar, sandalning ichiga hamma oyog'ini tiqib oladi-yu. Aytmasam ham tushundilaringmi? Ayağıda endi şu ayolimni erkalataman debdi-da endi. Erkalataman desa, ayağıda yangi kelin kiyo ekan. Kelinni ayağını tepavuribdi. Tepavursa tushunmasmış kelin. Bu nima qilib tushunmaydi? Yana tepibdi. Endi hali hazillashmoqchi bo'lgan ayoliga boshqa. Onasini ayağını deb ekan ekan. Oxiri onasi aytibdiki, bolam ayog'ini ochiq aytib qo'yaver, bitta gapim bo'lsa kelinga. Shunaqa voqealar ham bo'lgan ekan-da.